Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana biz o'zimiz firmamizdan kichkinagina обзор qilamiz. Kam xato nuqsonlar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Sizlar e'tiborlarga bugun 3 partiya xunajinimiz, 2 partiya buqalarimiz bor. Jami 5 partiya molimiz bor. Kuzatib boraverasizlar, birma-bir ko'rsatamiz mollarimizni. Birinchi partiyamiz 3 bosh xunajin, bo'lganda ham simental. Taglari juda bo'laman deganidan, haligi sigir boqib, sigirga yolchiymanmikin deganlarga mana. So'zkalarni ko'ryapsizmi? O'zi yosh bo'lgani bilan mana mollarni ostidan ko'rsatib qo'yaylik mana. Tagi zo'rlardan mollarimiz. Tagi oq yelin. Taglari o'ta kelishganidan mana. Tushunyapsizlar? Uchalasini ham yeb ichish sog'lom. Hozir birma-bir chiqarib bakal ko'rsatamiz. Bakalochi, Ne'matullo. Qoch, velosiped yo'qotib deydi. Ye, aymaga qo'y. Aqa obonni. Mana. Birinchi molimiz mana. Molimizni qaranglar. O'ta chaqqon, yeb ichishi, вообще zo'r, tetik narsa, o'ynab turgan xonasida mana. Molni qaranglar. Uchaman deyapti. Mana. Bo'ylari adashmasam shu 1.15 atrofida. Плюс-минус. Shoxsiz varianti. Telefon qilaverasizlar. 24:07 ish vaqti bizda. Mana. Bela narisini ko'rsatchi. Hozir австрийский zot bo'ladi. Orqalarni qarang. Jo'naverdim. Nima deyapti? Yerlar ham chiroyli. Ikkinchisini yeyishchi. Narxi bu molimizni, birinchi molimizning narxi 26 million so'm, ozgina xayri bor. Bo'ylari 1.15 atrofida. Mana bunisi ikkinchi molimiz mana. Bo'ylari 1.7, 1.5 atrofida, buning narxi 22 million so'm, kami bor. Oz-moz xayrini qilib beramiz. Xos sigir qilaman deganlarga mana taglari nihoyatda zo'r bo'ladigan. Oq yelin. Yetala aylantirchi, yurgizchi. Mana bog'-baqalari osilgan variantida. Telefon qilaverasizlar. Beylar. Uchinchi molimiz yeyishchi. Ya'ni mollar o'ta chiroyli narsalar. Mana qaranglar. Kichkintoyimiz emas ya, kichkintoyimiz. O'ta bo'laman degan ekan. Ana molimiz qarang, uchinchisi. Mana bunimizni ham taglari ham nihoyatda zo'r, yeb ichishlari behijolat. Yetalachi ko'rsatchi qarang. Mana taglarini qaranglar. Mana osti zo'ridan ekan. Yelilarni ushlachi tek turamikan? Sigir bo'lsa qanday turar ekan? O qaranglar. Sekin ushlachi. Mana bu bo'ladigani boshidan ma'lum deydi, o qarang. O'ta yuvosh sigir bo'lar ekanda bu. Yelinlarni ushlasa ham yuvosh mana. Yelinlarni ham bitta olib qo'yaylik. Mana o'zi sog'ay turganga o'xshadi mana. Yelinlarni qarang. Mana. Ostini qarang. Mana. Ko'ryapsizmi mol? Yelini boshidan ma'lum. Bo'laydigani hali boshidan ma'lum deb shunaqangi mollar aytadi-da mana. Haqiqiy taqir teshar sigir bo'ladi. Mashalloh deb qo'yasizlar videoni ko'ray turib. Mol o'ta ko'chati toza narsa ekan. Yana bor. Narxi buni narxi 20 million so'm, xayri bor. Xayrini qilib beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana ikkinchi partiyamiz. Mana. Alloh qoralar. O, mashalloh. Puli yengil degan variantida mana. Puli yengilidan kerak deganlarga mana o'ynab turganlar mana. Soniga 7 bosh ekan mana. Xunajinlarimiz qaranglar. Mana o'zi xunajin ekan, xunajin. Mana o'zi novvochcha mana. 3 ta xunajin, 4 ta 3 ta novvas, 4 ta xunajin ekan ikkinchi partiyamizda. Molchalarimiz qaranglar mana. Rosa boqsangiz rosa bo'ladiganlardan. Alloh qara sifatlari. Novvaschalar, xunajinchalarni ham qaranglar mana. Bo'ladigan ekan ular. Haydachon ular. Issiq suv bo'lsa ichib olmasin mollar. Mana suvni olib tashlasin. Olib tashlagin siz faqirda. Mana mollarimizni qaranglar. Mana shu mollarimiz hurmatli obunachilarimiz. Soniga 7 bosh. Bularni hammasini bir joyga olaman deganlarga 12,5 million so'mdan kami ham bor. 12,5 million so'mdan kami bor. Yo, men xunajin olmoqchi edim, ikkita eng arzonidan desa 10 milliondan chiqaveramiz mana. Shu 7 boshni ichidan ikkita 10 million so'mdan mana. Xunajinlarimiz. Agar bir joyga olaman desa 12 milliondan ham beraveramiz mana. 7 boshni mana bir joyga. Mana qocha ekan mana masalan. Mol. Qochasini eng katakanini nech pul qilib berasiz desa mana uni ham buqa ekan. Mana shu buqachamizni mana shu ikkalasini 13 milliondan 26 million. Mana shu bitta qora bilan mana buni ola buqa ekan. Mana telefon qilaverasizlar. Uchinchi partiya xunajinlarimiz tushyapti mana. Uchinchi partiya mollarimiz qarang mana. Ola qora. Qochishga tayyorlardan mollar qaranglar. Ay janavorlar. Uchinchi partiya. 10 ta ekan bu. Uchinchi partiyamiz 10 ta ekan. Barisi ola qora, sariq olasi ham bor mana. Boqsangiz bo'ladiganlar mana. Bir dona angisi ham bor. Mana mollar. Ha. Bu mollarimiz narxlari akalar, uchinchi partiyamiz 20 milliondan boshlanadi. Eng arzoni bu mollarimizni 15 million so'mdan boshlanib 20 millionga to'g'ri. Mana mollarimiz ko'ravering. Behijolat. Ye bichari boshqasi zo'r. Mollarimiz bo'ladigan narsalar. Mollar. Turishiga o'zlaring baho beraverasizlar.